Assalomu alaykum, qiziqarli faktlar va ma'lumotlar bilan Top-Uz kanali. Bugungi videoda Hubble teleskopi haqida qiziqarli ma'lumotlar bilan tanishtirib o'taman. Hubble kosmik teleskopi koinotni yerga yaqin orbitadan o'rganadi. Ushbu nuqta unga yorug'likni buzadigan va ma'lum to'lqin uzunliklarini to'sib qo'yadigan yer atmosferasi bilan yashirilmagan kosmik obyektlarni ko'rishga imkon beradi. NASA Hubble'ga amerikalik astronom Edwin Hubble sharafini berdi. Hubble katta portlash nazariyasining asosini tashkil etgan kengayib borayotgan olamni tasdiqlagan. Hubble'ni ishga tushirish 1990-yil 24-aprel Kosmik kema STS-31 tomonidan orbitaga olib chiqilgan. Joylashtirish 1990-yil 25-aprel kuni sodir bo'lgan. Birinchi rasmni teleskop 1990-yil 20-mayda yulduzlar klasteri NGS-3532 nomerli rasm jo'natgan. Teleskopga birinchi texnik xizmat ko'rsatish missiyasi STS-61 kosmik kemasida 1993-yil dekabr oyida sodir bo'lgan. Oxirgi texnik xizmat ko'rsatish missiyasi STS-25 2009-yil may oyida sodir bo'lgan. Teleskopning hajmi uzunligi 13.2 metr, og'irligi ishga tushirish paytida taxminan 10 tonna 8 kilogram bo'lgan. Og'irligi 4-chi xizmatdan keyin taxminan 12 tonna 200 kilogramga oshgan. Teleskopning diametri 4.2 metr. Kosmik parvozlar statistikasi. Past yer orbitasi 547 km, balandlik ekvatoriga 28,5 daraja egilib, bitta siklni bajarish vaqti taxminan 95 daqiqa. Tezligi taxminan 27 000 km/soat. Optik imkoniyatlari. Yorug'lik sezgirligi ultrabinafsha va infraqizil 115 dan 2500 nanometrgacha. Hubble oynasi, birlamchi oynaning diametri 2.4 metr, birlamchi oynaning vazni 828 kg, ikkinchi oynaning diametri 0.3 metr, ikkinchi darajadagi nonmetal og'irligi 12.3 kg. Ma'lumotlar statistikasi. Hubble har hafta taxminan 150 GB'lik xom ilmiy ma'lumotlarni uzatadi. Quvvat manbai. Ikkita yonida 7,5 metrlik quyosh batareyalari. Elektr energiyasini ishlab chiqarish quyosh nuridan taxminan 5500 vatt. Energiyani saqlash batareyalari 6 nikel vodorod. Imkoniyatlari taxminan 22 ta o'rtacha avtomobil akkumulyatoriga teng. Hubble o'z missiyasi boshlangan 1990-yildan beri 1,5 milliondan ortiq kuzatuv o'tkazgan. Hubble ma'lumotlaridan foydalangan astronomlar 18 mingdan ziyod ilmiy maqolalarni nashr etishgan va bu uni eng samarali ilmiy asboblardan biriga aylantirdi. Ushbu maqolalar dunyo bo'ylab boshqa gazetalarda 900 ming martadan ko'proq keltirilgan. Hubble yulduzlarga, sayyoralarga yoki galaktikalarga uchmaydi. U ularni yer atrofida soatiga 27 ming km/soat atrofida aylanib chiqqanda suratga oladi. Hubble'da dvigatellar yo'q. Burchaklarni o'zgartirish uchun u g'ildiraklarni teskari yo'nalishda aylantirib, Newtonning 3-chi qonunidan foydalanadi. Taxminan soat qo'li bilan aylanadi va 90 daraja aylanishi uchun 15 daqiqa vaqt ketadi. Hubble'ning nishonga aniqligi 0.7 kamon sekundga teng. Bu sizning boshingizni lazer nuri bilan taxminan 320 km uzoqlikda ko'rsatishga o'xshaydi. Teleskop masalan atmosferamizdan tashqarida tumanlar va bulutlar orasidan yerdagi bir juft pashshani kuzatishga o'xshash. 0.5 yoy sekundga teng bo'lgan astronomik obyektlarni ko'rish mumkin. Optik va sezgir detektorlarning kombinatsiyasi va yorug'likni kelib chiqishiga to'sqinlik qiladigan atmosferaning yo'qligi tufayli Hubble yerdan oy yuzidagi tungi yorug'likni aniqlay oladi. Hubble juda uzoq o'tmishga yerdan 13.4 milliarddan ortiq yorug'lik yili uzoqliklariga nazar tashlagan. Hubble yiliga taxminan 10 terabayt yangi ma'lumotlarni jo'natadi. Hozirda bu arxivning umumiy hajmi 150 terabaytdan oshgan. 2020-yilda Hubble kosmik teleskopi orbitadan o'zining 30 yilligini nishonladi. Hubble teleskopining noyob dizayni kosmonavtlarga ilg'or texnologiyalar yordamida uni ta'mirlash va yangilashga imkon beradigan uni NASA'ning uzoq umr ko'radigan eng qimmat kosmik rasadxonalardan biriga aylantirdi. O'nlab yillar davomida yerga transformatsion astronomik tasvirlarni uzatdi. Hubble bizning kosmos haqidagi tushunchamizni tubdan o'zgartirdi va uning hikoyasi qiyinchiliklar, yangilik, qat'iyat va
inson ruhi bilan to'ldirilib, bizni ilhomlantiradi. Hubble ulkan qizil tumanlik va uning yonidagi kichikroq ko'k tumanlik NGS 2014 va NGS 2020 kosmik rif deb nomlangan ushbu rasm Hubble'ning 30 yilligi kuni nashr etilgan. Qizil tumanlik va uning ko'k qo'shnisi 163 ming yorug'lik yili uzoqlikdagi yulduzlar hosil qiluvchi mintaqaning bir qismidir. Ushbu rasm suv osti dunyosiga o'xshashligi sababli kosmik rif deb nomlangan. Hubble'ning 30 yilligiga bag'ishlangan ushbu fotosuratda yosh baquvvat ulkan yulduzlar o'zlarining tug'ilgan joylarini kuchli shamollar va kuydiruvchi ultra binafsha nurlar bilan qanday yoritib shakllantirayotganini ko'rsatilgan. NGS 2014 ulkan qizil tumanligi va uning kichik ko'k qo'shnisi NGS 2020 163 ming yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan Somon yo'lining yo'ldosh galaktikasi bo'lgan katta Magellan bulutining yulduzlar hosil qiluvchi mintaqasiga tegishli. Qizil rangdagi NGS 2014 markazida har biri bizning quyoshimizdan 10 dan 20 martagacha massivroq bo'lgan yorqin katta yulduzlarning yorqin markaziy elementi ultra binafsha nurlanishi va ularni o'rab turgan gazni istadigan va hosil qiladigan zaryadlangan zarrachalarning shamollarini chiqaradi. NGS 2014 dagi ko'k joylar ultrafiolet nurlanishida farangitning deyarli 20 ming darajagacha qizdirilgan kislorodning porlashini ko'rsatadi. Sovuq qizil gaz vodorod va azot borligini ko'rsatadi. Pastki chap burchakdagi moviy tumanlikni quyoshimizdan 200 ming marta yorqinroq bitta ulkan katta yulduz joylashgan. Ushbu tumanlikdagi gaz yulduz tomonidan bir qator otilib chiqqanda yulduz o'zining tashqi qatlamlar qismini tashlab yuborgan. Rubi galaktikasi OGS 2885 ulkan spiral galaktika 232 million yorug'lik yili uzoqlikdagi shimoliy Pirois yulduz turkumida joylashgan. Rubi galaktikasi deb nomlangan ulug'vor spiral galaktikaning bu tasviri Hubble'ning 30 yillik yubileyini boshlab bergan. Ushbu rasm Hubble'ning 30 yilligini nishonlash uchun olingan ushbu rasm bizning somon yo'limizdan 2.5 baravar kengroq va 10 baravar ko'p yulduzlarni o'z ichiga olgan ulug'vor spiral galaktikani aks ettiradi. U milliardlab yillar davomida tinchgina o'tirganga o'xshaydi va somon yo'lidan taxminan 2 baravar sekin yulduzlar tug'diradi. OGS 2885 galaktikasi ushbu galaktikaning qorong'u materiyani qidirish uchun aylanish tezligini o'rgangan. Astronom Vera Rubin sharafiga Rubi galaktikasi deb nomlangan. Astronomlar galaktikaning vaqt o'tishi bilan ancha kichikroq sun'iy yo'ldosh galaktikalarni yutib yuborganligi yoki yangi yulduzlar uchun gazning sekin va barqaror to'planish borish orqali massasining ko'paytirilganligini tekshirish orqali galaktikaning ulkan hajmini tushunishga intilmoqda. Hubble 2030 yildan keyin orbitani tark etishi kerak. Bu haqiqat achinarli tuyuladi, ammo aslida teleskop o'zining dastlabki topshirig'ining davomiyligidan ancha uzoq bo'lgan. Teleskop bir necha bor modernizatsiya qilindi, uskunalar tobora rivojlanganlariga almashtirildi, ammo bu takomillashtirish asosiy optikaga taalluqli emas edi va kelgusi yillarda James Webb teleskopi ishga tushirilganda insoniyat eski jangchini o'rnini egallaydi. Ammo bundan keyin ham Hubble ishlamay qolguncha ishlashda davom etadi. Teleskop olimlar, muhandislar, astronavtlar, boshqa kasb egalari va Amerika va Yevropa soliq to'lovchilarining pullari uchun juda katta miqdordagi mablag'ni sarfladi. Bunga javoban insoniyat koinotning tuzilishini tushunishga va ilm-fan uchun moda yaratishga yordam beradigan misli ko'rilmagan ilmiy ma'lumotlar va san'at obyektlarini ma'lumotlari bazasiga ega bo'ldi. Astronom bo'lmagan odamga Hubble'ning qadr-qimmatini tushunish qiyin, ammo biz uchun bu insoniyat erishgan yutuqlarning ajoyib belgisidir. Muammomiz emas, murakkab tarixga ega teleskop muvaffaqiyatli loyihaga aylandi. Umid qilamizki, 10 yildan ko'proq vaqt davomida ilm-fan manfaatlari uchun ishlashni davom ettiradi. Men esa Hubble teleskopining 30 yilligiga olingan eng ahamiyatli bo'lgan 30 ta fotosuratni taqdim etaman.
Bizda hozircha shu, agar video yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'ling. Eng qiziqarli faktlar va ma'lumotlar hali oldinda. Ko'rishguncha.